Hozir eng ko'p sotiladigan ikkita komplekt ko'rsataman: вытяжка miz и panelimiz. Ikkalovi sifati eng zo'ri, to'rtta konforkali bo'ladi. Bittasi turbo konforka bo'ladi, зажигалка si bor, usti чугун va металлический bo'ladi. Oyna poynali bo'lmaydi. Katta katta qozonlarni ham qo'rqmasdan, sinib ketib, pachoq bo'lib, unaqa narsa yo'q. Maza qilib ishlatsanglar bo'ladi. Undan tashqari вытяжка. Ko'pchilik bizdan so'raydi, вытяжка ni ishlatib bering, qanaqa tortadi deb. Tortishlari juda ham мощный, uchta скорость da ishlaydi. Bular два в одном bo'ladi. Mana гофра si ko'rayotganinglar, xohlasanglar teshib olib ketsanglar bo'ladi. Agar yo'q, teshmayman deb olib, o'zida olib qolsa hamma chetlari desangiz, ko'mirli filtrlari ham komplektda chiqadi. Teglari ham вафельный bo'ladi. Bemalol yuvib tozalashga juda ham oson bo'ladi. Mana bular ham oq yonadi свет lari. Buni bor yo'g'i 150 dollarga ikkalovini komplekti qilib beramiz. 250, 200 dollar atrofida sotilgan mahsulotimiz 150 dollarga. Toshkent shahariga доставка miz bepul bo'ladi. Kafolati, servis xizmatlari bor. Hoziroq pastda shunday nomerni qoldirganmiz. Telefon qilib заказ bersanglar bo'ladi. Sifati rost ekansiz.